Jizzax vohasida keyingi yillarda bo'layotgan o'zgarishlar, yangilanishlar hudud aholisining farovon hayoti, kelajagi uchun muhim ahamiyatga ega sanaladi. Xalqimizga xos yaratuvchanlik, fidoilik, jonkuyarlik xislatlari O'zbekistonda kezayotgan yangilanish nafasi bilan hamohang tarzda barchani yangi marralar sari intilish va izlanishga chorlamoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan keyingi 6 yilda amalga oshirilgan asrlarga tatigulik ishlar natijasida Jizzax viloyati qisqa fursat mobaynida jadal rivojlanayotgan hududga aylandi. Keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari natijasida markaziy ko'chalari kengaytirilib, pasqam va ko'rimsiz binolar o'rnida ko'p qavatli ko'rkam uy-joylar qad rostladi. Umumxalq bayrami va sayillar o'tkazishga mo'ljallangan yoshlar shaharchasi yangidan ta'mirlanib, zamonaviy ko'rinish kasb etgan so'lim va tarixiy maskan sanalmish O'rda bog'i. U yerlardagi soya salqin maskanlar Jizzaxning o'ziga xos tashrif qog'oziga aylandi. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va zarur imkoniyatlar yaratilishi natijasida yirik va o'rta biznes rivojlandi. Zavod va korxonalar soni oshib, soliq tushumlari ko'paydi. Bu ishlar odamlar turmush sharoiti yaxshilanishi uchun zamin yaratdi. O'tgan qisqa vaqt mobaynida ta'lim sohasidagi islohotlar tizimni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqdi. Oliy, o'rta, professional va maktabgacha ta'limni rivojlantirish bo'yicha davlat rahbarining shaxsan tashabbusi bilan qator farmon va qarorlar chiqarilib, yangi loyihalar ishga tushirildi. Yangi davlat, xususiy, davlat sherikchiligi asosida va oilaviy tashkil etilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari tashkil etilishi natijasida bolalarning bog'chalarga qamrovi 70%dan ortdi. Prezident ijod va xususlashtirilgan maktablar tashkil etildi. Bu farzandlari ta'limga befarq bo'lmagan ota-onalar uchun ularning kelajagini o'ylab, xotirjamlik his qilishlariga sabab bo'ldi. Yurtboshimiz tomonidan amalga oshirilgan mana shu islohotlarda ta'lim sohasiga bo'lgan e'tibor ham juda ham katta. Xususan mana oxirgi paytlarda mana shu prezident maktablarining tashkil etilishi bevosita mana shu o'quvchilarning dunyo hamjamiyati bilan hamnafas bo'lishi, dunyodagi yoshlar bilan o'sha teng raqobatga kira olishi maqsadida tashkil etilgan deb hisoblayman. Yurtboshimizning mana shu har bir viloyatda tashkil etilgan mana bu prezident maktablari har bir viloyatdagi ota-onalar uchun ham bir imkon bo'ldi. Ularni bir farzandlarini mana shu jahon standartlari bo'yicha ta'lim olishiga imkon berdi deb o'ylayman. Ilgari eshitmaganmizda, masalan, 10-11 sinf o'quvchilari bunaqa IELTS olganligi yoki xorijning hali bitirmasdan turib universitetlarga o'qishga kirganligini masalan, balki kamdan kam eshitgandirmiz. Lekin bugungi kunda qarang, har bir viloyatda shunaqa narsalarni eshityapmiz. Ayniqsa bizni mana Jizzax viloyatida ham. Har bir viloyat mana shu orqali rivojlanadigan bo'lsa, demak o'z-o'zidan yurtimiz, mamlakatimiz ham rivojlanishda va o'sha dunyoga teng bo'lgan davlatlar qatoriga kiradi deb o'ylayman. Shuni alohida ta'kidlash joizki, davlat rahbar tashabbusi bilan Hamid Olimjon va Zulfiya ijodini targ'ib qilish, ularning izdoshlarini kashf etish va iste'dodlarini namoyon qilishlariga shart-sharoit yaratish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 23 iyundagi qaroriga muvofiq Jizzax shahri markazida Hamid Olimjon va Zulfiya nomidagi ijod maktabi tashkil etilgan edi. Mazkur ta'lim muassasasi 150 o'rinli o'quv binosi, 100 o'rinli yotoqxona, 75 o'rinli faollar zali va oshxonaga mo'ljallangan. Maktabning asosiy maqsadi o'quvchi yoshlar orasidan badiiy adabiyot va boshqa ijod sohalariga qiziqadigan iqtidorlilarni saralash, ulardagi iste'dodni yanada rivojlantirish uchun tegishli sharoit yaratishdan iboratdir. Ijod maktabi o'quvchilariga yanada yaxshi va munosib sharoit yaratish maqsadida 2022 yil investitsiya dasturi asosida 17 milliard so'm byudjet mablag'i hisobiga 200 o'rinli o'quv binosi, 180 o'rinli yotoqxona, 126 o'rinli faollar zali, 150 o'rinli oshxona va 60 o'rinli shinam kutubxona bugun o'quvchilar ixtiyoriga topshirildi. Mana qo'shimcha bino ochilish marosimi bo'lyapti. Bu ham maktabni hayotida unutilmas bir kun hisoblanadi va bu bilan biz albatta shu maktabni pedagog jamoasini chin qalbdan tabriklaymiz, ularning ishlariga rivoj tilaymiz va bu yerda albatta bu kelajakda bu yerdan yirik ijodkorlar, tarjimonlar, shoirlar, olimlar chiqishiga zamin yaratadigan bu ish mana shu yangi binoni ochilishi. Ta'lim sekin-sekin natija meva beradigan soha, chunki darrov maktab, yangi maktab ochilishi bilan albatta u natija berib qola qolmaydi. Lekin bunga uzoq yillar kerak buni albatta. Lekin mana shu yangi ochilgandan keyin bolalarga alohida sharoit yaratilgandan keyin bolalar o'zgacha bir tarbiya topadi. Albatta bu prezident maktablari, ijod maktablari bular alohida bizni ta'lim tizimimizdagi yangi pog'ona bu. Keyingi bosqich bu. Bu sekin-sekin boshqa maktablar ham mana shu darajaga chiqib boradi.
Çünkü prezidentimiz aytgan bu maktablar ta'lim tizimida asosiy boshlovchi, yo'llovchi, yo'l boshlovchi maktablar sifatida ham qadrli. Ijod maktabida baribir ijodiy muhit ustunlik qiladi va aynan shuning uchun ham bunga kunga qadar 10 dan ortiq o'quvchilarimizning mana shu maktabga kelganidan so'ng bir qancha she'riy to'plamlari nashr etildi. Yurtimizda ta'lim sohasini isloh qilish, ustoz va murabbiylarning jamiyatda mavqeini oshirish, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashda tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Muallimning obro'-e'tibori bu avvalo millatning, butun xalqning obro'-e'tiboridir degan tushuncha bugun har birimiz uchun dasturlamal bo'lib xizmat qilmoqda. Shu sababli Yangi O'zbekistonda ta'lim tizimini takomillashtirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlar yosh avlodga sifatli ta'lim berish orqali inson kapitalini rivojlantirish va buning natijasida iqtisodiy jihatdan taraqqiy etgan jamiyatni shakllantirishga xizmat qiladi. Jumladan, hududlarda yashayotgan bilimli, iqtidorli o'quvchilarni saralab olish, ularga keng imkoniyat yaratish maqsadida 2022 yil 14 aprelda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi farmoniga asosan 2022-2023 o'quv yilida Jizzax viloyatida ham 9 ta ixtisoslashtirilgan maktab va 1 ta ixtisoslashtirilgan maktab internati Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlari bilan Jizzax shahridagi 3-son hamda Zomin tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktab internati tashkil etildi. E'tiborlisi, bu kabi ta'lim muassasalari soni ko'payib, barcha tumanlarda tashkil etilmoqda. Masalan, G'allaorol tumanida ham yangi ixtisoslashtirilgan maktab tashkil etilib, tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Iqtidorli o'quvchilarni o'z bag'riga olgan, barcha shart-sharoitlarga ega zamonaviy ixtisoslashtirilgan maktabda 320 nafar o'quvchilar ta'lim oladi. Ularga sinov imtihonlari va suhbatlardan muvaffaqiyatli o'tgan 44 nafardan ortiq pedagog ta'lim-tarbiya beradi. Alohida e'tiborli jihat shuki, mazkur muassasada o'quvchilar uchun 100 o'rinli oshxona, 105 o'rinli faollar zali, sport zali, kutubxona, zamonaviy axborot texnologiyalari bilan ta'minlangan 30 ta o'quv xonada o'quvchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ta'lim muassasasida o'quvchilar aniq va tabiiy fanlardan tashqari sport va ijodiy, xorijiy tillar to'garaklarida yangi bilim va ko'nikmalarni egallab kelmoqda. Maktabimizga 2000 dan ziyod o'quvchi topshirgan bo'lsa, hozirgi kunda shulardan eng omadli 336 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. Maktabimizning ta'lim tizimi boshqa maktablardan farqli olarak o'quvchi va o'qituvchi o'rtasida ancha yaqin munosabat, ya'ni o'quvchilarning o'zlarining olgan bilimlarini o'sha darsning o'zida yanada mustahkamlab, o'zlarining dars o'tish ko'nikmalarini yanada oshirishadi va o'qituvchi ko'magi ostida o'zlarining olgan bilimlarini yanada mustahkamlashadi. Olgan bilimlarimizni kreativ ravishda hayotga tatbiq etishni ham o'rganamiz. Albatta, bizga bunday ishonchni davlatimiz rahbari berdi va biz bu ishonchni oqlashga harakat qilamiz. Mana shu kabi yuqori sifatli ta'lim sharoiti hech shubhasiz mamlakatimizning yaqin kelajak istiqboli uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochib berishi tabiiy. Bugungi kunda prezidentimizga juda katta rahmat aytamiz. Hamma sharoitlarni qilib berishga, yoshlarning bilim olishiga, eng keraklisi eng kamida 2-tadan chet davlat tilini o'rganishga, shu bilan birgalikda bitta muzika asbobini o'rganib ketishga. Bu deganimiz har bir yoshning kelajakdagi ma'naviy tomondan bilimli, ilmli bo'lishini ko'rsatadigan narsadir. Bu G'allaorol tumanida yetishib kelayotgan yosh avlodning farzandlarini haqiqiy ravishda shu tumanga, viloyatga Respublikamizga mos holatdagi yigit-qizlar o'stirish uchun ana shunday maktablar kerak. Mana hozir bizning mana shu yerda maktabda 340 ta o'quvchi qabul qilingan ekan, 40 ta pedagog. Mana ular jon kuyarlik bilan, juda harakat bilan ishlayapti va ularni tarbiyalashga harakat qilyapti. Joriy yilning 20-yanvar kuni davlatimiz rahbari maktablarda xorijiy tillar va kasb o'rgatish tizimini rivojlantirish masalalari bo'yicha kengaytirilgan yig'ilishda maktab o'quvchilarini kamida 2 ta xorijiy til va 1 ta kasblarga o'rgatishni ustuvor vazifa etib belgilab berdi. Shu o'rinda Jizzax viloyatida ham tajriba sinov tariqasida Do'stlik va Zomin tumani hamda Jizzax shahridan 10 ta umumta'lim maktabi tanlab olinib, bugungi kunda mazkur maktablarda o'quvchilarga xorijiy tillar, kasblar o'rgatilmoqda. Eng quvonarlisi, viloyatdagi barcha ixtisoslashtirilgan maktab va maktab internatlari viloyatdagi yirik ishlab chiqarish korxonalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan bo'lib, haftaning shanba kunlari o'quvchilarga ushbu korxonalarda amaliyot o'tash imkoniyati yaratildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan yangi bosqichga chiqqan va tobora rivojlanib borayotgan ta'lim, xususan maktab ta'lim tizimi natijasida zamonaviy bilim va kasblar o'rganayotgan yoshlar yaratilgan sharoitlardan foydalanib, yaqin kelajakda davlat taraqqiyoti uchun o'z hissalarini qo'shishlari shubhasiz.